Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Tracker mashinani qabul qilgandik. Bu mashinamizga to'rtta KTC ballonlarimizdan qo'yib berdik. Ikkita oligidan 225 60 17 Ch 01 dan. Yillarini ham bir baho berib kelgan ko'ra. Yangi 25 barcha faslga ketadi. M+S. Ballonimiz мягкий, sifatli, xizmatlari ham zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, shu ballonlarimizdan bemalol o'zimizga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Ishlaringni chiroyli qilib, arzon narxlarda sifatli qilib bitta qilib beramiz. Kelaverasizlar. Barcha turdagi diska ballonlarimiz bor. Yangi yuklarimiz ham yetib keldi. Chiroyli qilib ishlaringni bitkazib beraveramiz. Yangi yuklarimiz keldi. Kelinglar, akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Ishlaringni arzon narxlarda sifatli qilib, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar.